Törtüncü bab. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarga qo'yiladigan talablar. 46-savol. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga kim saylanishi mumkin? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga 35 yoshdan kichik bo'lmagan, davlat tilini yaxshi biladigan, bevosita saylovgacha kamida 10 yil O'zbekiston hududida muqim yashayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi saylanishi mumkin. Quyidagilar qasddan sodir etilgan jinoyati uchun ilgari sudlangan fuqarolar, dini tashkilotlar va birlashmalarning professional xizmatchilari O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olinmaydi. Shuningdek, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida saylanish yoki saylash bo'yicha ishtirok eta olmaydilar. 47-savol. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga kimlar nomzodlar ko'rsatish huquqiga ega? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar faqat siyosiy partiyalar tomonidan ko'rsatiladi. Siyosiy partiya O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga bitta nomzod ko'rsatishi mumkin. Siyosiy partiya saylov kampaniyasi boshlanganligi e'lon qilingan kundan kamida 4 oy oldin O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan ro'yxatga olingan taqdirdagina O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatishi mumkin. 48-savol. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar ko'rsatish tartibi qanday? Javob. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar ko'rsatish saylovga 65 kun qolganida, ya'ni 2021-yilning 20-avgustidan boshlanadi va 45 kun qolganida 2021-yil 9-sentyabr tugaydi. Nomzodlarni ro'yxatga olish esa saylovga 35 kun qolganida 2021-yil 19-sentyabr kuni tugallanadi. Siyosiy partiya O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga faqat o'z partiyasi a'zolari orasidan yoki partiyasizni nomzod etib ko'rsatishga vakolatlidir. 49-savol. O'zbekiston Respublikasi prezidentining vakolat muddati qancha? Javob. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 90-moddasiga binoan prezident 5 yil muddatga saylanadi.